kola çıkarıyaptı. Kıma ötüzme yaptı. Biz Vanisa'ya geç kola yaptı. Evet, Vanisa'ya geç kola yaptı. Biz orkada benim var. Aprel günü Andijon Asaka yo'nalishida Lacetti rusumli 60Y517 SB davlat raqam belgili avtomashina harakat mobaynida erkin harakatlanayotgan avtomashinalarga har xil manevrlar qilib avariya holatini sodir qilib chiqarib yurganligi bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarga tarqalgan ushbu holat yuzasidan transport vositasini haydovchisiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositasi jarima maydoniga joylanadi. Men Abdul Hakimov Abbos. 2024-yil 17-aprel kuni Andijon yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelyotib, sochlarim bilan hazil huzur qilib, yo'lini to'sib, manual ishlatganimda afsusdaman. Ushbu holat boshqa takrorlanmaydi. Yana shundan afsusdaman.